qarang ko'chada hech kim yo'q. Toqqa chiqaylik biz ha. Voy, gapirma. Dachani zo'rini olib, produktni qo'yib olib, qozon qopni miltillatib qo'yib, istoriyani qo'yib, maqtama voy. Mazza qilib kelinglar. Dam olib kelinglar biz ha. Kimlarni olamiz bo'ldi. Menda faqat bitta muammo bor. Muammo? Anaqa pulim yo'q-da hozir. Bir haftada keladi. Siz bu narsa qilsangiz, mazza qilib cho'milib, qozon qoplab kelamiz. Ha. Ha. Aa, xos ketyapmizmi? Ha, siz qachonda bo'ladingiz? Yo'q, o'sha bir haftadan keyin, puling kelgandan keyin boraman. U pulim keladimi yo'qmi? Ketdi, cho'mil masaq kelamiz. Choplar ekanman-da. Yo'q, kam qani telefon qildi. Yo'q, hozir o'rtoq zarur ishim bor, kelmasang bo'lmaydi. O'zingni ixtiyot qil. Sog' bo'l, xayr, salom deb qo'y. Okay, unaqa tashlab ketmang. Bu joyga boringlar, yoningizga keldim-ku. Yo'q, vaqtim bo'lsa tog'ga olib chiqardim-ku. Kam og'ayni moldagi boring men ishlarim. Yo'q, yechcha mani 100 mingim bor, o'zim anaqa qoraman. Borsak. Pulim bormi? Ha, bilardga boramizmi?